آگه کم گاواز برس جمشه که باره جمشه بزن جم بیا باره تو زوی من بی خانش قم زیروی من سیز چه کم گاواز برس یه نرات که های اخسر آگه قارنز اشتمه کم گاواز برس یلمان آس کچک بارماخت ده Okey, çarçama diz mi? Kim gavaz veres? Çok, çok rukun ya. Bu yengiz ne dolu belen, derasası romu belen, sopçu koysam kuluşadı, o tengiz mi namı belen, gozellikte oynin kızı, şuhliklerde soynin kızı, bolar eken kuydurma can, sarray degen joynin kızı. Okey, çarçama diz mi? Ertadan yeyinam yo'q. Oka charchamadingizmi? Kimga ovoz berasiz? Aka men Jamshaga ovoz beraman. Kimga ovoz berasiz? Jamshaga ovoz beraman. Ha. O'zingiz kimga ovoz berasiz? Bek, kimga ovoz berasiz? Ha, demak odam yo'q. Brian Adams'ga. Brian Adams. To'g'ri ko'cha. Kim ovoz berasiz? Men Jamshidaga Ibrahimovga ovoz beraman, do'st. Do'st medoram degan qo'shiqiga. Men aytib beraymi? Hozir. Qanaqa? To'xta, menga qarating, menga qarating. Menga qarating. Qo'shiqni aytaman, qo'shiqni. Ha, aytasizmi, qotinglar, qo'shiq aytar ekanlar. Turaman, do'st medoram. Tu bavarni kun yone. Hamisha yodi tu doram. Tu yodam me kun yone. san'atkorlariga jumanazar akaga yoqdi. Ayniqsa jonli ijroni qilgan qilishlar qopislar sanasi yoqdi. Andijon shahar qopislar bor. Yaqin orada biz o'zga sayyoraga zakazga borasiz. Aha. Galeriya